Assalomu alaykum obunachilar. Navbatdagi mol pritsepimiz sotildi. Bugungi sanaga kelsa, 2025 yil 15 mart kuni topshiryapmiz. Bu pritsepimizni bir мост lik 1,5 ga 2,60 bo'ldi. Bu размер i to'rt tarafi ham швеллер, борт i 50 santimetr, решётка 70, poldan 1,20 bo'ldi. Tagi pol, mol pishadiganlar ham bor. Bu Xorazm viloyati, Yangiariq tumanina berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Ha? Ko'nglingizdagidek bo'ldimi? Электромонтаж, фаркоп, hammasini qilib berdikmi? Necha so'm oldingiz? 10 million 800. 10 million 800 ming so'm, электромонтаж, фаркоп, hammasini qilib berdik. Tabriklaymiz, tengdan shamol o'tdi. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. 2 tonna ko'taradigan baquvvat risollardan bir oy to'rva 76 lik amortizator. Tagi 3,5 santilik poldan bo'ldi. Yana Lacetti yangi balonlar bilan kiradilar, yana juda ham baquvvat. Bu yerda kuzov nomeri, bu yerda бирка si, yana KAMAZ шаровой lari bilan qo'yib berdik, заводской etib. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qo'yamiz, murojaat qilaverasa. Hamma viloyatga ishlayapti mana bu yerda. Yana. Mana bu Shavatga ikki мост li. Rossiyaga tortishga. Mana bu yerdagi, xudo xolasa, Xorazmga mana bu ham. Naryoqdan ishlayapti. Mana bu yerda ot pritsepimiz tayyor bo'ldi. Краска dan chiqdi. Mana bu Toshkentga. Mana bu ot pritsepimiz Qoraqalpog'iston Respublikasiga. Mana краска dan chiqdi, tayyor bo'lib. Ikkita ot ketadigan. Ha, ikkita ot ketadigan pritsepimiz. Mana bu orqalari laklar sepilib tayyor bo'lib turibdi, xudo xolasa. Mana bu yerda tayyor pritseplarimiz ham bor. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana bu yerda Mokrasvatdan ikki мост i. Mol tumshuq chiqib turadigan qilib yasab berdik buni. Baquvvat risollar bilan taglari. Telefon nomerlarimiz 99 dan 509 26 46, yana bitta nomerimiz 99 dan 452 96 68. Shunga telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa, tayyor pritsepimiz bor, заказ pritsep ham ishlab beramiz. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Layk bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.